Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Kengash hech kimni kutmaydi. Hech kimning kech qolishga haqqi yo'q. Halil Ibrohim Kapar uzrini o'zi aytadi. Menga kelaman degan. Yana ozroq kutaylik, Ziyobey. Meni vaqtim ko'p. Ertalab kecha kutaveraman. Hamma so'zida tursa, bo'lgani. Xudo xohlasa, bugun bir boshimiz bo'ladi. Aybga buyurmaysizlar, yo'lda mashina ko'p ekan, kech qoldim. Aslida, Ziyobey. Kimdir yo'lni yopibdi. Lekin xalovning qanotlarini hisobga olmabdi. Yig'ilishni boshlasak bo'ladi. Shuncha vaqt bo'ldi, hech xabar yo'q. Yo nimadir bo'ldi-yu, mendan yashiryapsizlarmi? Oysha xola, xudo haqqi, bo'ldi qiling. Yomon narsalarni o'ylamang. Nima dey? Qayerga boray? Boshimizga tushmagan qolmadi. Qizim, Polatdan xabari yo'qmi? Yo'q, Umar ota. Yana qo'ng'iroq qilchi, jonon. Siz ham Elifni izlayapti. Biz ham so'ramaylik. Alining kimligini bilishdi. Qizimni shuning uchun olib qochishgan. Eren, bu odamning rasmiga yaxshilab qaradingmi? Ali bo'lmasin yana. Ali bo'lsa tanimasmidim? Tanimaysan, qayerdan tanirding? Yuzi o'zgargan. Bo'yini ham cho'zib qo'yishmagan-ku. Shuni so'rayapman. Qanaqa odamsan o'zi, ko'z oldingda olib qochishdi, sezmabsan ham. Og'a, meni qiynamang. U meni opam. Boshqa yerda ekaning yaxshi bo'ldi. Senga ham bir narsa qilishganida-chi? Bular xavfli odamlar. Opamga biror narsa bo'lsa, men yasholmayman, og'a. Hech narsa bo'lmaydi, Eren. U hali Alini ham topadi. Bu yerda to'xtash mumkin emas, mashina qo'sh taqiqlangan. Qo'ymadik, yo'ldan qoch. Efendim, Polat Alamdar pastı. Odamlari bilan kepti. Siz bilan uchrashmoqchi. Necha kishi?
juda ko'p. Bandligingizni aytdim. Har qanday holatda ham siz bilan uchrashishini, yoningizga bir o'zi kirishini aytdi. Uni kirit. Yaxshilab tekshiringlar. Bir o'zi kirsin. Gaplashayotganimda sen ham ichkarida bo'lasan. Xo'p bo'ladi afandim. Jinni bo'lgan bu odam. Demak, Polat Alamdar sen ekansan-da. Bu yerga siz bilan hamkorlik qilish uchun keldim. Yana ovoz berishni boshlashdan oldin fikrini o'zgartirganlar bormi? Shuni bilib olishni istardim. Meni aytadiganlarim bor. Marhamat, Samuel. Men avval nomzodlikdan chekinganimni aytish bilan gapimni boshlamoqchiman. Nega bunday qarorga kelding? Bu qarorga kelishimni sababi qardoshlik qoidalari buzilgan kengashning rahbarligiga nomzod bo'lmayman hech qachon. Bu yerda qardoshlik qasamini buzish yemirilish sababidir. Samuel, kimni aytyapsan? Ziyo Yilmaz qardoshligimizga xiyonat qildi. Xiyonat ayoldan bo'ladi. Ziyo Yilmaz bugungacha senga akalikdan boshqa nima qilgan? Nomzodlikdan uning foydasiga chekinishim uchun menga tahdid qilib, bu bilan muqaddas birdamligimizga xiyonat qildi. Hech kim meni obro'yim bilan o'ynasha olmaydi. Hech kim menga tuhmat qila olmaydi. Asl shantajchi sensan. Tunja shu yerda. Kim tahdid qilganini aytsin. Ziyo Bey, avval nimada ayblashayotganlarini eshitaylik. Sizning mavzuingiz aniq bo'lsin. Biz ham albatta gapiramiz. Nima bo'lyapti? Men bilganim, quyosh ertalab sharqdan chiqardi. G'arbdan chiqdimi yoki qiyomat boshlandimi? Bu kassetada siz eshitadigan gaplar kecha Ziyo Yilmaz bilan o'rtamizda bo'ldi. Hammani eshitishini iltimos qilardim. Bu qilganingiz benomuslik emasmi? Nomzodimni olishim uchun xotinimni bir odam bilan yotoqqa kiritib, tasvirga olib, keyin tahdid qilyapsiz. Men xotiningni yotoqqa kiritmanmi? Menga qara. O'zingni baronlikka loyiq ko'ryapsan. Hamma narsani bilaman deyapsan. Butun dunyoga hukmingni o'tkazaman deb o'ylayapsan. Ammo uyingda nima bo'layotganini bilmaysan. Sen kim u? Baron bo'lish kim? Bu kassetani hech qayerga chiqara olmaysan, Ziyo Bey. Bunga kuching yetmaydi. Hamma ko'chalarga tarqatib chiqaman. Men bilan o'ynashma. Seni 7 qavat yerni tagiga ko'maman. Mendan nima istaysan? Ertaga kengashda baronlikdan meni foydamga chekinganingni aytasan. Xotinini boshqalar bilan qo'shgan odamning gapiga ishonasizlarmi? Yo uni qutqargan meni gapimgami? Ziyo Bey, bu gaplar rostdan ham bo'ldimi? Men kengashni katta tahlikadan qutqardim. O'ylab ko'ringlar, Samuelning kassetasi dushmanlarning qo'liga tushsa nima bo'lardi? Meni qilganim tahdid bo'lsa,
ularning qiladigani nima bo'ladi? Ziyobey, bu qilganingiz qardoshlik qasamiga zid. Bu qasamlarni men tuzganman qilich. Men Samuelning aqli yetmasligini ko'rsatdim. Baron bo'la olmasligini isbotladim. Bu tahdid emas. Ammo Samuelning tunjayiga qilgani bu tahdid. Ziyo og'a haq. Samuel bey menga tahdid qildi. Biror dalilning bo'lsa ko'rsat. Kengashimizda uni ham eshitamiz. Ko'zim nima qilganding, xudo haqqi, qiziqib qoldim. Buning dalili bo'larmidi? Konteynerimga narkotik qo'ygansan. Da'voyini isbotlashga majbursan, Tunjay. Qanday isbotlay? Men hammaning samimiyatiga ishonaman, ayniqsa aka-ukalarimning. Hech kimga bekorga zarar yetishini istamayman. Bunga nima deysizlar? Meni bu voqeaga sira aloqam yo'q. Bor kuchimni uning foydasiga ishlatdim. Saylovda meni qo'llashini istashim tabiiy haqqim. Mana hozir bosim ostida bo'lmasdan xohlagan odamiga ovoz berishi mumkin. Lekin Laz Yoyilmas kengashdan chiqish uchun ovoz berishingizni talab qilaman. Bu bo'lmagan gap. Qoidalarimizning talabi shu, Ziyobey. Ziyobey, bu shaklda kelsangiz kengashimiz siz haqingizda o'lim amrini berishga haqli. O'tiraman va bu sirkni tomosha qilaman qilich. Xavotir olma. Kengash qoidasini buzishning jazosi sifatida a'zomiz Ziyo Yilmazning kengashdan chiqishini ovozga qo'yaman. Ziyo Yilmazning ketishini istaganlar. Salom oyijon. Men Pusatman. Hozir Polat og'a bilan shu kassetani yozyapmiz. Mendan xavotir olmasligingiz uchun. Men yaxshiman. Juda zo'r joydaman. Xavfsizlik sababli sizga qayerdaligimni aytmayman. Ammo bu Polat og'ani emas, meni qarorim ekanini bilishingiz kerak. Boshqa bir-biringizni xafa qilishingizni istamayman, oyi. Hammangizni juda yaxshi ko'raman. Polat og'a bir kuni birga bo'lishimizni aytdi. O'sha kungacha o'zingizga yaxshi qarang. Menga ham bu yerda juda yaxshi qarashyapti. Qo'yjon, men shu qarorga keldim. Buyuk odam bo'laman va oldingizga boraman. Opamni, buvamni meni nomimda o'p qo'ying. Xayr. O'g'lim. Bu yerdan sog' chiqishni o'ylayapsanmi? Ha. Qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Telefonim pastda qolgandi. Bu yerga qo'ng'iroq qilishga keldingmi? Men qo'ng'iroq qilmasam, siz gapimga ishonmaysiz. Menga ishonmasangiz, qo'riqchingiz bizni yolg'iz qoldirmaydi. Yolg'iz qolmaganimiz uchun men siz bilan gaplashmayman.
Memati. Turgut Bey o'g'li bilan gaplashadi. Dadangga vaziyatni tushuntir bola. Baba. Dada. Boshimga qurol tirashdi. Aytganlarini qil, o'g'lim. Yoningdagi og'aga ber. Memati. Telefonni o'chirma. Qurol ovozi eshitsang, jahl ovozini eshitsang yoki bergan savollarimga javob ololmaganimni eshitsang, ot Memati. Tashqariga chiq. Nima istaysan? Hammaning ojiz tomonlari bor. Bugun men senikini bildim. Hozir sen menikini bilasan. Eli Filulni sizlar olib qochdinglarmi? Yo'q. Ibrohim og'iz qala olib qochdimi? Yo'q. Uni odamlardan birortasi olib qochdimi? Yo'q. Olib qochishsa bilardim. Senga ishonaman. Ikkalamizning ojiz tomonlarimiz xavfsizligi uchun bundan buyon hamkorlik qilamiz. Doki Ibrohim og'iz qalaning ojiz tomonini aniqlamagunimizcha. Hamma narsani bilishni istayman. Men kattalarimdan fitna chiqmasligi uchun ko'pchilikka tobe bo'lishni o'rganganman. Aybga buyurmaysan, Ziyobey. Men Laziyoman. Bu sirkni boshlaringga qulataman, bilib qo'yinglar. Ey xudo, boshimizda bir muso bo'lmasa, biz Qizil dengizda cho'kib ketamiz-ku. Kengash qoidalariga ko'ra, a'zolar soni boshliq bilan birga kamida 7 ta bo'lishi kerak. Men kengash a'zoligiga nomzodlik uchun hamma bilan ittifoqda bo'lgan bir ismni bilaman. Polat Alamdar. U yosh bo'lsa ham, buyuk baronimiz hurmatli qoraxonli tirikligida uning eng yaqinlaridan biri bo'lish imkoniyatiga erishgan. Uning bo'lishi kengashimizga kuch qo'shishiga bekami ko'z ishonaman. Yangi a'zoning kengashga qabul qilinishi uchun ovoz berilishi kerak. Polat Alamdarning kengash a'zosi bo'lish taklifini qabul qilganlar, marhamat. Juda yaxshi qaror. Bu qo'l bundan yaxshiroq ishga ko'tarilmagan. Qilichi aytmaganida ham meni aqlimga kelgan yagona ism edi. Ixlamur ichganday maza qildim.
Baron ham Polat Alamdar bo'lishini istaysizlarmi? Rozi bo'lsangiz Polatni tezda chaqiraylik. Saylov ishi tugasin. Polat Alamdar muqaddas qasamni ichganidan keyin rasman a'zoyimiz bo'ladi. Baronlik saylovi yangi ukamizning oramizga qo'shilishidan keyin o'tkaziladi. Ey Alloh, iltimos meni bu bilan yuzlashtirma. Elifni mendan olma. Elif chekkan azobi bilan meni imtihon qilma. Elifimni kim olib qochdi? Qayoqqa olib ketdi? Elif. Qo'rqitib yubording. Qayerda eding, Elif? Senga nima bo'ldi? Suv beringlar. Bu nima? Sen bizni topolmaysan. Biz seni topamiz. Buni kim berdi, Elif? Bo'lat. Bo'ldi, azizim. O'tib ketdi. Hech narsani eslolmayapman. Qanaqasiga eslolmaysan? Seni qayerga olib borishdi, Elif? Bilmayman. Liftda ko'z oldim qorong'ulashdi. Go'yo bo'shliqda osilib turganda edim. Ko'zimni ochganimda qiz qalasining oldida skameyka dedim. Hech kim yo'q edi. Yo'ldan o'tayotgan mashinalar, yurgan odamlar. Cho'ntagimdan bir qog'oz chiqdi. Oldim. O'qidim.
Bu nima degani bo'ladi? Bilmayman. Bular kim? Meni nima qilishdi? Prokuraturaga borishim kerak. Balki qog'ozda biror iz bordir. Hech qanday iz yo'q. Qanaqasiga? Senda bir iz topolmadim, Elif. Qog'ozda ham iz bo'lmasa kerak. Polat, qo'rqyapman. Seni boshqa yolg'iz qoldirmayman, Elif. Polat. Doktorga borishni istayman. Albatta, azizam. Ker. Og'a, Sofiya xonim keldi. Olib qochganini biladimi? Yo'q. Sofiya xonimni kirit. Sen bilan birga ovqatlanamizmi o'zi? Men voz kechdim. Elif ham shu yerda ekan. Xush kelibsan. Senga nima bo'ldi? Hech narsa. Bola talamlarga bu qarorni kim yetkazadi? Qonunimizda nima deyilsa, shunday bo'lsin. O'zim yetkazaman. Nizomiddin bey, mumkin bo'lsa 2 daqiqa vaqtingizni olsam. Albatta. Agar xalaqit bermasam, men ham qo'shilsam bo'ladimi? Mening ham ba'zi muammolarim bor. Ertaga ko'rishguncha. Yaxshi qolinglar. Xudo xohlasa ertaga bu ish bitsa kerak, ha? Hammamiz xotirjam bo'lardik. Har kuni qatnayapmiz, parlamentda ham bunaqa emas. Yaxshi qolinglar. Qolaymi? Keragi yo'q. Shunchaki gaplashamiz. Polat senga qiladiganini qilib bo'ldi. Eshitdim. Bundan keyin hech narsa qilmaydi. Qila olmaydi. Samuel bu ishdan chekinsa, baron sensan, Ziyobey. Biz seni baron qilamiz. So'z berganmiz. Yahyo. Qaytinglar. Bir tashkilot ekan aniq. Qanaqa tashkilot? Dadamni o'ldirganlar bilan seni olib qochganlar bir. Polat bu jinoyatning orqasidan borgani uchun unga xabar yollashgan. Bunaqa tashkilotlar har xil ramz va xabarlardan foydalanishar ekan. Ko'pincha ko'hna ramzlarni ishlatishadi. Dadam o'lmasdan oldin bizga bitta xat yuborishdi. Ustida ilon ramzi bor edi. Turkiyada bunaqa tashkilot yo'q, Safiya. Nega faqat Turkiyada bo'lishi kerak? Surishtirdim. Dadamni jasadi topilgan obeliskda ham shunaqa ramzlar bor. Dunyoning hamma katta davlatlarida shunday obelisklar bor. Bu rasmda ham shu obelisk. Istanbulning eng mashhur joylarida, qiz qalasida ham bor.
Bu yerni kim jihozlagan bo'ladi? Kirve meni qiynab yubordi. Urush ochishim mumkin, ammo bu ishlar yo'lga tushmasdan hech narsa qila olmayman. Tashqi ishlar vazirligiga murojaat qilamiz. Diplomatik janjalga aylantiramiz, sizni tinch qo'yishadi. Kirveni qo'li tilidan uzun emas albatta. Besh barmoqda beshta ma'rifat. Ushlasam sindirardim. Bizni yo'q qilish uchun hamma narsani qilishadi. Meni butun dardim shu. Shuning uchun birdamlikni ta'minlashga urinayapman. Qoraxonlikning orqasidan kuchli bir yetakchi chiqarmasak, barbod bo'lamiz. Qanday chiqaramiz, Nizomiddin bey? Samuel Vanuni menga ochiqchasiga tahdid qilyapti va badalini so'rayapti. Badal bu ishning qoidasi, Tunjay, buni o'zing yaxshi bilasan. Kompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurulla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.